Bizning navbatdagi mehmonlarimiz o'zbek estradasida yorqin ijod qilib kelayotgan Beyon Ruh. Mehmonxonada qo'shiq kuylayotgan paytimizda mikrofon tushib ketdi ko'rdingiz. Bu juda ham yomon holat endi biz uchun, chunki hamma qarab turibdi, qo'lingizdan mikrofon tushib ketgan. Bir nechta kasbni bir vaqtni o'zida olib borish natijasida sizlarni asosiy ishingiz bo'lgan Beyon Ruh ijod oqlab qolyaptimi? Shunaqa kun keldiki, o'sha san'atkorlarimiz hammasi yopirilib, hamma mana shularni kelgan paytlarda ham nima qilishimizni bilmay, Beyon Ruhni chetga surib, Komil bir munosabati go'yoki aks etgan bir videolar. Man o'zim o'sha videoni ko'rganimda juda ham bir shok holat edi. To'g'risi, masalan 15 yil o'sha payt video chiqqan payt 15 yildan beri o'rtoq edik. Shundoq videoni qarab, voy deb qoldim.